sulaymon payg'ambarning go'zal qo'shig'i 1 bob sulaymonning eng go'zal qo'shig'i o'pkin meni lablaring bilan sening sevging sharobdan ham shirinroqdir atir moylaring qanchalik xushbo'y yoqimli atir kabi noming har tarafga taralar shuning uchun qizlar seni sevarlar meni o'zing bilan olib ket tezroq boraylik ey shohim meni o'z yotog'ingga olib kirgin ey shohimiz biz quvonamiz siz bilan sevinamiz sharobdan ham ko'proq sizning sevgingizni maqtaymiz ey sevgilim qizlar seni sevib to'g'ri qilishadi ey quddus qizlari men qorachadan kelgan bo'lsam ham go'zalman kedar chodirlariday qora bo'lsam ham sulaymon pardalariday chiroylidirman qoraligim uchun menga past nazar bilan qaramanglar quyosh nurlari meni qoraytirdi aka ukalarimning mendan jahli chiqib meni uzumzorlar qorovuli qilib qo'yishdi ammo o'z ozimzorimga qaray olmadim sevgilim menga aytginchi qayerda o'z podangni boqasan tush vaqti ularni qayerga yotqizasan ayt menga yana podachi do'stlaring oldida uyatsiz ayollarday bo'lib yurmay axir qayerdaligimni bilmasang ey go'zallarning go'zali podaning izlaridan borgin cho'ponlarning chodirlari oldida o'z echkilaringni o'tlatgin ey sevgilim sen firavn aravasiga qo'shilgan uchqur otday go'zalsan ziraklaring tufayli yonoqlaring go'zaldir marvaridlar bo'yningni qanday chiroyli qilar senga atab tilladan bezaklar kumushdan taqinchoqlar yasattiraman shohim yonboshlab yotganda atirlarim o'z hidini taratdi ko'kraklarim orasida yotgan xushbo'y mirraga to'la xaltacha kabidir mening sevgilim u men uchun gedi bog'laridagi xina gullaridaydir go'zaldirsan ey sevgilim sen go'zalsan ko'zlaring kabutar ko'zlariday nazokatlidir chiroylisan ey sevgilim juda ham xushro'ydirsan yam yashil maysalar bizning to'shagimizdir sadr daraxtlari tomimiz bo'lsa archalar tomimiz sinchlaridir qo'shiq 2 bob men sharon atirguliman vodiylar nilufariman mening sevgilim qizlar orasida tikanlar orasidagi nilufar gulidaydir mening sevgilim yigitlar orasida o'rmon daraxtlari orasidagi olma daraxtiday ajralib turar men uning soyasida o'tirib zavq olaman uning mevasi juda shirindir u meni o'z mehmonxonasiga olib kirdi meni o'z sevgisi bilan qopladi mayizlar yedirib menga kuch bergin olmalar bilan quvvatga to'ldirgin axir sevgilimning ishqi dardida yonmoqdaman uning chap qo'li boshim ostidadir o'ng qo'li bilan esa meni quchoqlaydi ey quddus qizlari kiyigu yovvoyi ohular haqi ont iching vaqt soati kelmaguncha sevgini qo'zg'atmang uyg'otmang sevgilim ovozi eshitilyapti ana qaranglar u kelayapti tog'laru qirlar osha kelyapti sevgilim ohuday yosh kiyikdaydir mana u devor ortida turibdi oynalardan mo'ralab panjaralar orasidan qarab turibdi sevgilim menga shunday deydi tura qol sevgilim oppog'im men bilan yurgin mana qish o'tdi yomg'irlar to'xtadi yer yuzi gullar bilan qoplanmoqda yurt bo'ylab kabutarlar kuyi eshitilmoqda qo'shiq kuylash vaqti yetib keldi anjir meva tugishni boshladi toklar ham gulga kirdi ular xushbo'y hidlarini taratmoqda turaqol sevgilim oppog'im men bilan yurgin sevgilim sen tog'larda yashaydigan qoyalarda yashirinadigan kabutardaysan yuzingni ko'rsatgin ovozingni eshitay ovozing juda shirin yuzing go'zaldir qarang o'zimzorimiz gullab yotibdi kichkina tulkilarni ushlanglar axir ular uzumzorlarni vayron qiladi sevgilim menikidir men esa unikiman u nelufarlar terib o'z bog'idan zavq oladi tong otmay turib bora qol jonim baland tog'larda sakraydigan ohu kiyikday bo'lib qorong'ulik chekinmasdan oldin qaytib keta qol qo'shiq 3-bob. kechqurun o'rnimda yotganimda butun qalbim bilan sevgan oshig'imni qo'msadim juda qo'msadim lekin uni topa olmadim. endi turib shaharga chiqaman shahar maydonlariyu ko'chalarida yurib sevgilimni izlayman Izladim u ammo uni topa olmadim. qo'riqchilar shaharni kezib yurib meni ko'rib qolishdi ulardan sevgilimni ko'rmadingizmi deb so'radim ularning oldidan ketishim bilanoq sevgilimni topdim uni mahkam quchib qo'yib yubormadim onamning uyiga olib keldim uni o'z tuqqan onamning xonasiga olib kirdim ey quddus qizlari kiyigu yovvoyi ohular haqqi ont iching vaqt soati kelmaguncha sevgini qo'zg'atmang uyg'otmang dashtda tutunday ko'tarilib ko'rinayotgan narsa nimadir undan attor rastasidagi barcha xushbo'y atirlarning hidi mirri va xushbo'y tutatqilarning hidi kelib turibdi qaranglar u sulaymonning taxti ravonidir uning atrofida oltmishta pahlavoni bor ular isroil xalqi orasidagi eng bahodir jangchilardir qilich o'ynatishda hammasi mohir jangda ham juda mahoratlidirlar tunda bo'ladigan hujumlardan saqlanish uchun ularning hammasi qilich bilan qurollangan shoh sulaymon o'z taxti ravonini lubnon yog'ochlaridan yasattirgan bu taxti ravon dastalari kumushdan orqasi tilladan yasalgan o'rindig'iga esa safsar kimxob to'shalgan quddus qizlari taxti ravonning ichini muhabbat bilan bezatganlar chiqinglar ey siyon qizlari shoh sulaymonga qaranglar to'yi kuni yuragi shodlik bilan to'lgan kuni onasi kiydirgan tojga qaranglar qo'shiq 4 bob qanday go'zalsan ey sevgilim qanchalik go'zalsan chachvoning ortidagi ko'zlaring kabutarlardek muloyimdir gilat qirlaridan yoyilib tushayotgan qop qora qo'ylardaydir sening sochlaring yuvib taralgan juni qirqiladigan oppoq echkilardaydir sening tishlaring har birining egizi bor o'rni hech bo'sh qolmagan lablaring qirmizi g'unchalardaydir og'zing ham juda go'zal chachvoning ortidagi yonoqlaring esa anorlardek qip qizil bo'yning tik qurilgan dovut minorasiday marjonlaring tizim tizim jangchilarning minglarcha qalqonlaridaydir ko'kraklaring egizak kiyiklardaydir ha nilufarlar orasida o'tlaydigan ikki kiyikdaydir ular qorong'ulik chekinmasdan oldin tong otmay turib o'sha xushbo'y mira tog'iga ziravorlar qiriga chiqaman har jihatdan go'zaldirsan sevgilim senda hech qanday nuqson yo'q kelaqol kelinchagim lubnondan menga kel emona va sanir tog'laridan xermon yu sherlar makonidan qoplonlarning maskanidan tush ey jonim kelinchagim qalbimni asir qilding ko'zlaringning nigohi bilan bo'yningdagi marjoning bilan qalbimni asir qilding sevging qanday shirindir ey jonim kelinchagim sening sevging sharobdan ham yaxshiroqdir atir moylaring esa har qanday ziravordan ham xushbo'yroqdir kelinchagim lablaringdan bol tomar asal va sut tiling ostida kiyimlaring hidi lubnon hidiga o'xshar jonim mening kelinchagim qulflangan bog' devor bilan o'ralgan buloqdaysan yopib qo'yilgan chashmadaysan sen a'lo mevalar beradigan anor bog'iga o'xshaysan bu bog'da xina va sunbullar o'sadi ha bu bog'da sunbulu zafaron xushbo'y qamish va dolchin har xil xushbo'y daraxtlar mirra va aloe eng a'lo ziravorlar o'sadi sevgilim sen bog'dagi chashmaga hayot baxsh suv bulog'iga o'xshaysan lubnon tog'larining oqar suvlaridaysan ey shimol shabadasi qo'zg'al janub shamoli kelgin bog'imda eskin, toki bog'imning xushbo'y hidlari hamma joyga taralsin sevgilim o'z bog'iga kelib a'lo mevalaridan yesin qo'shiq 5 bob ey jonim kelinchagim bog'imga kelib mirra va ziravorlarimni to'playman asalarim mu'mini hamda asalimni yeyman sut va sharobimni ichaman to'yguningcha yegin sevgilim sevgidan ichib qoniqqin uxladim lekin yuragim uyg'oq edi ana sevgilim chaqirmoqda ochgin eshigingni jonim sevgilim kabutarim komilim boshim ho'ldir shudiringdan sochlarim esa tun shabnamidan kiyimlarimni yechib qo'yganman qanday qilib yana kiyaman oyoqlarim yuvilgan ularni kir qilaymi sevgilim qo'lini eshik teshigidan kirgizganda butun vujudim titrab ketdi sevgilimni kirgizay deya turdim qo'llarimdagi mirra eshikning tutqichlariga oqib tushdi sevgilimga eshikni ochdim lekin u ketib qolibdi u ketganiga yurak bag'rim ezildi qidirib uni topa olmadim chaqirdim lekin u javob bermadi shaharni aylanib yurgan qo'riqchilar meni ko'rib qoldilar ular meni urib yaraladilar o'sha shahar qo'riqchilari ustimdagi ro'molimni olib qo'ydilar ey quddus qizlari va'da beringlar sevgilimni topsangiz aytib qo'yinglar uning ishqi dardida yonmoqdaman ey ayollar go'zali sevgilingning boshqalardan nimasi ortiq uning boshqalardan nimasi ortiqki sen bizga va'da beringlar deb aytasan sevgiim ko'hlik chiroylidir 10 mingtaning ichida ajralib turar boshi eng a'lo tilladay go'zal jingalak sochlari qarg'aday qop qoradir ko'zlari esa buloqlar bo'yidagi kabutarlarday chashmalar bo'yidagi sutga cho'mdirilgan kaptarlardaydir uning yonoqlari muattar hidli ziravor bog'lari kabi juda xushbo'ydir lablari esa mirra oqib turgan nilufarlar kabi shirindir qo'llari tilladan yasalib tapas toshlar bilan bezatilganga o'xshaydi tanasi esa zangori yoqutlar o'rnatilgan tep tekis fil suyagiday chiroylidir oyoqlari tilla taglikka o'rnatilgan marmar ustunlari kabi kuchlidir uning qiyofasi ulug'vor lubnonday qudratli a'lo sadr daraxtlaridaydir uning ovozi juda shirin o'zi esa har jihatdan maftunkor ey quddus qizlari mana shunday yigit mening sevgilim do'stimdir qo'shiq oltinchi bob sevgiling qayerga ketdi ey go'zallarning go'zali aytchi qaysi tomonga yo'l oldi biz sen bilan uni qidiraylik sevgilim o'z bog'iga xushbo'y ziravorlar bog'iga ketdi u nilufar gullar terib o'z bog'idan zavq olgani ketdi men sevgilimniki sevgilim esa menikidir u nilufarlar terib o'z bog'idan zavq oladi sen tirza shahriday go'zaldirsan sevgilim quddus shahriday xushro'ydirsan bayroqlari ko'tarilgan qo'shinday savlatlisan ko'zlaringni olib qoch mendan ular meni maftun qilganlar gilat qirlardan yoyilib tushayotgan qop qora qo'ylardaydir sening sochlaring yuvib taralgan oppoq echkilardaydir sening tishlaring har birining egizi bor o'rni hech bo'sh qolmagan chachvoning ortidagi yonoqlaring esa anorlarday qip qizil ana oltmishta malika saksonta kanizak son sanoqsiz qizlar ammo mening kabutarim komil sevgilim o'zgachadir onasining erkasi tuqqan onasining yagonasidir qizlar uni ko'rib u baxtlidir deyishadi malikayu kanizaklar uni ko'rib maqtashadi mahbubamning nigohlari tongdaydir o'zi esa to'lin oyday go'zal quyoshday yorqin bayroqlari ko'tarilgan qo'shinday savlatlidir men bodomzorga vodiy chechaklarini ko'rishga bordim toklaru anorlar gullaganmikin deya bordim shohona aravada o'tirganday hayajondan titrar edim qo'shiq yettinchi bob qaytgin qaytib kelgin ey sho'lamlik qiz qaytib kel seni yana bir bor ko'raylik nima uchun bu sholamlik qizga qaraysizlar u ikki qator qizlar orasida raqsga tushyaptimi ey malikaga o'xshagan qiz kavsh kiygan oyoqlaring qanday chiroyli do'mboqsonlaring javohirlarday xuddi mohir ustaning qo'li bilan ishlanganday doimo xushbo'y sharobga to'la bo'lgan dum dumaloq deydir sening kindiging yumaloq qorning esa nilufarlar bilan o'ralgan tillarang bug'doy uyumi kabidir ko'kraklaring egzak kiyiklardaydir fil suyagidan qurilgan minoraday go'zaldir bo'yning batrabim darvozasi yonidagi hajbon buloqlariday yorqindir ko'zlaring burning esa damashq shahriga qaragan libnon minorasiday tekisdir boshing karmil tog'iday baland turadi soching kimxobday go'zal hatto shoh ham unga asirdir qanday go'zal va xushro'ysan huzurbaxsh sevginim mening palma daraxtiday savlatlisan ko'kraklaring uning mevalariday to'liqdir men shunday dedim palma daraxtiga chiqib mevalardan ushlayman ko'kraklaring men uchun uzumday mazali nafasing esa olmalardek shirin bo'lsin o'pichlaring eng a'lo sharobday shirindir bunday sharob lab va tishlar orasidan tekis o'tadi men sevgilimnikiman u faqat meni qo'msaydi kelgin sevgilim dalalarga boraylik xina gullari orasida yotib qolaylik vaqtli turib uzumzorlarga kiraylik ular gulga kirdimikin toklaru anorlar gullaganmikin o'sha yerda men senga o'z sevgimni to'la ko'rsataman mehri giyolar hid taratib turibdi eshigimiz tepasiga har xil mevalardan osib sen uchun saqlab qo'ydim sevgilim qo'shiq sakkizinchi bob qaniydi onam emizgan akamday bo'lsang edi ko'chada ko'rganimda seni o'pkan bo'lardim hech kim meni bu uchun ayblamagan bo'lardi men seni onamning uyiga boshlab kelardim menga o'git bergan onamning yotog'iga olib kirardim senga xushbo'y sharobu anorlarim sharbatini berardim mana sevgilimning chap qo'li boshim ostidadir o'ng qo'li bilan esa meni quchoqlaydi ey quddus qizlari va'da beringlar vaqt soati kelmaguncha sevgini qo'zg'atmang uyg'otmang o'z sevgilisi bilan quchoqlashib cho'l tarafdan kelayotgan kim olma daraxti ostida men seni uyg'otdim onang shu yerda senga homilador bo'lgan mana shu yerda seni dunyoga keltirgan qo'lingdagi muhr uzugingday meni ham yuragingga muhrlab olgin axir sevgi o'limday kuchli ishq ajalday shiddatlidir sevgining uchqunlari olov uchqunlariday lovullagan alangadaydir suv sevgini olmaydi. to'fonlar uni cho'ktira olmaydi. birortasi sevgi uchun uydagi bor boyligini bersa ham mazaxdan boshqa hech narsaga erishmaydi bizning bir singlimiz bor uning ko'kraklari hali bo'rtmagan uni so'rab kelishsa biz nima qilamiz agar u devor bo'lsa uning atrofida kumushdan qal'a quramiz agar u eshik bo'lsa uni sadr yog'ochlari bilan to'sib qo'yamiz men ham devorda edim endi esa ko'kraklarim minoralardaydir shuning uchun sevgilim meni to'liq yetilgan deb biladi sulaymonning bal hamonda uzumzori bor edi u uzumzorini bog'bonlarga ishonib topshirdi ularning har biri uzumzor uchun ming kumush tanga to'lashi kerak edi sulaymon sen ming tanga ol qorovullarga esa ikki yuz tangadan berilsin mening uzumzorim o'zimnikidir ey bog'larda yashovchi qiz do'stlarim ovozingni eshitishni kutmoqda qani men ham ovozingni bir eshitay xuddi kiyikday yosh ohuday bo'lgin zaravorlar tog'lariga tezroq kelgin sevgilim